Azizler aman aman dastur alo keyfiyyatı devam etdi. Dasturimiz devamında yangi qo'shiq premyerasini qarshi olasiz. Oygulim, ijrochi, Nihol mukofoti sovrindori Sherzodbek. Marhaba. Oygulim ko'chasida tinig'an xorlari oqar edi. Qo'rqardim otasidan yurak ortga tortar edi. Sevardim aytolmasdan hayajonim oshar edi. O'sha qiz kaminaga boshqacha yoqar edi. Yonimda yosh yurar edi kechagina. Bugun esa u deb g'amginman xonamni burchagida. Naqlay yoronlar ayting bu ko'ngil undagina. Gezadur gul yorim xayolim to'rt burchagida. Bakar oşa anhar sularda. Bugün yar yar aytılar güzel genem uylarda. Ahir geni gâhıda gam alam kurgan edim. Sebabı oşa toyda men ham mehmon bolgan edim. Yanımda yaş yurar eti keçegine. Bugün esa u deb g'amginman xonamni burchagida. Naqlay yoronlar ayting bu ko'ngil undagina. Gezadur gul yorim xayolim to'rt burchagida. Bugün esa u deb g'amginman xonamni burchagida. Naqlay yoronlar ayting bu ko'ngil undagina. Gezadur gul yorim xayolim to'rt burchagida. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Nasrimizni xush ko'rdik. Mana juda sog'indim omon-omon, to'g'risi. Ko'rinishi estetik, Sherzod aka, gap bo'lishi mumkin emas. Qoyil. Omon-omonga chaqirishsa, hali ham tayyorlik ko'rib kelaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Albatta, ketishlikni targ'ib qilsak, mehmonlarimiz xorg'in holda kirib kelsa uyat bo'ladi-da, baxoda. O'zi omon-omonni dasturini suhbandonlari bilan suhbat qurish har doim menga maroq. Rahmat. Zavq bağışlaydı. Sizler bilan erkin suhbat qanaqadir bilmayman. Biz dastur avvalda hamkasblar bilan vaqt haqida gaplashdik, Sherzodbek. Vaqtni tez o'tishi haqida. Hozir juda ko'pchilik vaqt tez o'tyapti deb nolishadi. Sizda qanaqa vaqt o'tyapti? Vaqtingiz taqsimlanganmi, rejalar bilan o'tadimi? Lekin deyarli haqiqatdan tezlashib ketganga o'xshaydi. Balki o'shunaqa yoshga yetib kelgan odamlar shunaqa fikrlashadimi? Haqiqatda vaqt juda tez o'tib ketyapti, haqiqatan. Menga ham shunaqa tuyuladi. Men imkon qadar vaqtimni tejashga harakat qilaman. O'zi bilsiz agar deyish o'zi ham xato, bilasizlar. Ijodkor odam bir qanaqadir nima deydi? Tartiban bo'lmaydi-da vaqt soatida. O'zi uxlashga ozgina vaqt ajratasiz. O'shandan tashqari ozgina uxlaganingizdan keyin ham hali tetik ko'rinishingiz kerak. Bilmadim qanaqa bir narsalarni uddalaymiz. Endi maqtanish emas bu narsa.
biz ana kuzatib turgan odamlarda shu mavzuda qiziqish bo'lsa yetib o'tyapman. Menda ham shunaqa, men tartibim bir tartiblashga harakat qilaman-ku, asosiy urg'uni bab ijodga beraman. Rejadagidek bo'lmaydi baribir. Bab buzilib ketadi. Baribir buzilib ketadi. Misol uchun, mana o'zingizlar ham bilasiz, san'atkorlar kechikib kelishi mumkin, shunaqa vaziyatlar bo'lib qoladi. Majbursizlar endi shunaqa vaziyat. Kunni o'zini ixtiyoriga qo'yib qo'ygan yaxshi. O'zi aniqlab beradi qayerga borish va qayerga bormaslik. Nimalarga bugungi kunda ulguryapsiz-u? Anmalarga yo'q. Eh, bugun mana shu ishni yoki bo'lmasa mana shu amalni qilishga ulgurmay qoldim degan vaziyatlaringiz ham bo'ladimi? Ha, juda ko'p bo'ladi. Misol uchun, hozir kecha kunduzda ijod haqida gapiramiz-ku, baribir. Juda ham ko'p yozilgan, tayyor turgan qo'shiqlarim juda ham ko'p. Bilmayman, nimagadir cho'zamiz, ikkilanamiz. Shu ikkilanishingiz o'ziga ham juda ko'p vaqt ketib qolar ekan-da. Ba'zida o'sha eskilarimiz to'qib topgan naqllar bor-ku, misol uchun o'ychi o'ylaguncha tavakkalchini bitirish. Shuna qilish kerakmi-kan? Lekin tavakkalchilar ko'p yutadi deyishadi. O'sha tavakkal qila olgani uchun ham. Endi nima deydi? Kimdadir o'xshaydi, kimdadir o'xshamaydi. O'xshamagani bir qanaqadir dars. Saboq bo'ladi. Saboq albatta, ba plusda bo'ladi. Lekin xarakteri baribir. Hali battik emas deyshadi. O'yinchiroq xarakterga ega. O'ylis. Ha, endi biz ana kuzatayotgan muxlislarga sifatli mahsulot berishga harakat qilasiz-da baribir. Chertib-chertib tanlab-tanlab. Kiyim kiyganimizda ham hammamiz mana o'zimizga qarab olganmiz imkon qadar. Bo'lmasa qancha kiyimimiz bor, to'g'risi ochib. Imkon qadar. Aynan o'sha lahza muhimda. O'sha lahzada kayfiyat nimani ko'taryapti? Nima kerak, nima yo'q, tahlil qilishga tushamiz va uni bugungi kunga moslashga harakat qilamiz. Bugungi kun muammolarga mazasizlar bilan harakat. To'g'risi, ochiqda mazaqon. Yana bir masala bor, o'sha vaqt tez o'tayotganligini oila qurgandan keyin, farzandli bo'lgandan keyin yanada ko'proq his etarkansiz. Ijod jarayonida qaynab borasiz, uyga borsangiz, bolalar salgina katta bo'lib qolganga o'xshaydi. Farzandlaringiz nechta bo'ldi sizda aka? 2ta. Aha, ismlari? 2ta o'g'il. Muhammad bilan Xalid. Katta bo'lsin, rohatini ko'ringlar. Yaqinda tadbirkor Murod Nazarov bilan intervyu o'tkazilganda shunaqa bir jumlani aytdilarki, kunni yanada yaxshi boshlashing uchun ayolingga iliq, yaxshi gaplar yozilgan SMS yubordilar. Bu sizga ham tegishlimi? Juda ko'p erkaklardan shuni talab qilishadi. Ayollar ayniqsa chiroyli ertalab, erta tongda iliq gaplarni kutishadi. Men shunaqa erkaklar toifasiga kiraman. Ko'p internetlarda ham ko'rib qolaman. Menimcha shunaqa asrki otalarning asri boshlandi deb o'ylayman. Chunki otalar juda farzandlarga mehribon, o'zimdan kelib chiqib aytaman va o'zimni tengdoshlarim, tengqurlarim ham kuzataman. Juda bir boshqacha e'tibor bilan qarashadi farzandiga tarbiya. O'zimiz ham shunaqamiz. Shunaqa qayerga borsak ham, deylik, do'konga boshqa narsa kerak bo'ladi-yu, ko'zimiz bitta o'yinchoqqa tushsa, shu o'yinchoqni olib, farzandimiz qanchalik quvonayotganligini tasavvurimizga, ko'z oldimizga keltiramiz-yu, shu o'yinchoqni xarid qilamiz. Mening yurtim telekanali xodimlari yaxshi bilamiz, teletomoshabinlarimiz balki bilishmaslar. Sherzodbek bizni kuyovimiz bo'ladilar. Telekanalimiz sirlar ochildi. Sirlar ochildi. Xodimasi bilan turmush qurganlar, yaxshimilar, sog'-salomatlar. Ishga qaytarish niyatingiz bormi kelajakda? Endi ayol uchun eng yaxshi ish mana fikrimcha endi men uylarni avvalo erkak kishining eng katta sovg'asi farzandlarga to'g'ri ona tanlash. Men to'g'ri ona tanladim deb o'ylayman va ularning ham dunyo qarashlari mana fikrim bo'yicha men bilan bir xil bo'lsa kerak. Eng zo'r ish, ya'ni kelajak uchun farzand tarbiyasi deb o'ylayman. Shu yaxshi ishlar hozir menimcha. Aslida u juda ham katta mas'uliyatda. To'g'ri. Aytishadi-yu, onalar butun bir millatni tarbiyalaydi, farzandlari misolida deb. Shunday ekan, ularni zimmasidagi mas'uliyat juda ham katta, shuning uchun boshqa ishini ortgandan ko'ra farzand tarbiyasi eng zo'r vazifa ularga. Va shu bilan birga ayol sifatida javob bermoqchi, shu bilan birga u ayolni bari o'zini dunyo qarashi bo'ladi, o'zini hobbisi bo'ladi, nimagadir qiziqadi, to'g'rimi? Faqat to'g'ri farzandlar tarbiyalash uchun ayol ruhan ham jismonan sog'lom bo'lishi kerak, to'g'rimi? O'zini qiziqqan narsalarga ruxsat berasizmi? Mana shuning uchun bo'yicha o'zini eng yaxshi ko'rgan sohasi shu. Ya'ni sohatsa ham to'g'ri, noto'g'ri bo'ladi. Hobbi dedingiz. Hobbi ham emas, jiddiy qaraydi bu narsaga. Qiziqishlari mumkin. Qiziqishlari inshaalloh mana shu jamiyatga zo'r farzand tarbiyalab yetkazib berishdi deb o'ylayman. Demak, niyatlar uyg'onlar asosiy. Shunisi zo'r. Endi yuqoridagi taronaga to'xtalsak, qaysi biriga? Premyera qo'shiq. Uni ijodkorlari kimlar? Nima sababdan o'sha yozib qo'yilgan bir tonna qo'shiqlar ichidan uni tanlab oldingiz muxlislar bilan baham ko'rishga? O'zi to'g'risini aytinglar, faqat ochig'ini aytinglar, haliga ko'rsatuv uchun emas. Yoqdimi o'zi? Yoqdi. Ijodkorlarga to'xtalamiz. Bu qo'shig'imiz
Hali işçi nomi Oygul. Hali ham işçi nomi? İşçi nomi bu. Qo'shiq taqdim etdi, lekin hali ham işçi nomi. Menda shunaqa narsa bor, ko'p qo'shiqlarimni xalq o'zi nom qo'yib olgan. Misol uchun Darmonim degan qo'shig'im bo'lardi. Kimdir oh meni yorim dedi, kimdir yorim dedi. Şuan için işçi namı Oygül. Bunu ya muhlislerinizde koyu bir dizi. Oğuzları namlaşlar. Oğuzları namlaşlar. Oğuzları aslı da kanaka nam koyuşsayam. Bu koşuğu siz internetke platformage joylaganingizdanki platformalage. Menimcha bu halk keyin qaytmaydi orqaga. Nima deb nomlashsayam tinglab bir maroq olishsa foydasi tegsa men xursand bo'laman. Shuning uchun ijodkorlari Jasur Badalbayev. Kuy tanlayotganingizda ham, aynan she'r tanlayotganingizda ham ko'proq nimalarga ahamiyat qaratasiz? O'qiganingizni o'zi jizillaydi. Sizniki ekanligi biladi. Men agar shuni ijro qila olaman desam, jizillasa o'ylab o'tirmayman. Lekin ikkilangan qo'shiqlar ham bor ijodimda. Bo'lgan ular qo'shiqlar. Natija qanaqa bo'lgan? Kimgadir yomon bo'lmadi lekin. Ulardan bittasi Umidim so'ni degan qo'shiqni eshitganmisiz? Ancha yoqimli qo'shiq. Ko'pchilik yaxshi ko'rgan. Yuragim ko'nda. Ikkilangansiz. Nimaga ikkilanganman? Boshqa bir ijodkor qo'shig'iga o'xshab qolishi mumkinmi-kan degan narsa xayolimdan o'tgan. O'shanda Jasur Badalbayev aytganlarki, yo'q, har bitta ijrochini o'zini chizgisi bo'ladi. Chizgisi bo'ladi, pochirki bo'ladi, ijro qilib ko'ring bir deganda, haqiqatda ijro qilganman. Boshqacha chiqqan. Qaysi ijodkorning qaysi qo'shig'iga o'xshab qoladi deb taxmin etmay qo'ya qoling. Ayting, aytmay qo'ya qoling. Ijodkor sifatida qo'shiq ham eshitib ko'rmoqchi edik-da. Solishtirib ko'rmoqchi edik biz ham. Yo'q, u inson aytmagan. Endi qo'yavering. Qaniydi. Qiziq joyi bo'ladi. Jizillab yursa kimaga aytmagan. Bu yerni so'roq ostida qoldiramiz. Muxlislar o'zi topishsin. Shezodbek omon-omonda chiqdi. Ana qo'shiq kimniki ekan-a? Kimga o'ylansin. O'ylansin. Bahorada Umidim so'ndini yana bir marta eshitishadi-da ular. Haqida ta'riflarni qabul qildik. Bu Oygul bizga kamlik qildi-da Sherzod aka. Yana bir qo'shiq eshitaylik. Yana mi? Albatta. Yana. O'sha bizga jo'shqin kayfiyat taqdim etadigan qo'shiqlardan biri. Suhbat quraman desam, yana ishlagan chaqir rozilash. Suhbat quramiz desak, hali biz 2 soat gaplashishimiz mumkin. Bu kabi iliq, samimiy suhbatdan keyin, lekin har bir jarayon o'z o'rnida bo'lishi kerak. Hozircha qo'shiq kayfiyati bizga kerak. Qaysi qo'shiqni aytib berasiz? Eydil qo'shig'ini ijro qilib beraman. Bo'ladimi? Juda yaxshi. Bo'ladi. Demak, Eydil taronasi bizning aziz mehmonimiz, xushovoz xonanda, Nihol mukofoti sovrindori Sherzodbek ijrolarida. Qo'yadigan tomonlari bor-a Sherzodaga. Demak, dard ko'payib ketyapti yo Sherzodaga. Oxirgi bo'yicha taronasi bo'libdi, ko'rsatmasin. Bu dardlar faqat yaxshilikka, mana shunaqa chiroyli ijod qilishga xizmat qilsin va o'sha she'r yozganingizda yoki birorta bir mana shunga o'xshash qo'shiqlar kuylaganingizda mana shu dardlar qalbingizdan ar Hammamiz shunaqa bo'lsin. Albatta. Dasturimizda sizni xush ko'rdik. Aziz qadrdonlarimiz, dardingiz bo'lmasin. Uning o'rnini rohat, farog'at, g'ayrat egallashiga tilakdoshmiz. Azizlar, vaqtli hakam dasturimizning ushbu soniga mana shu fursatlarda yakun yasashimiz darkor. Hayotingizdagi har bir daqiqangiz baxtli lahzalarga boy bo'lsin. Azizlar, yana omon-omon kunlarda, omonlikda ko'rishguncha. Omon bo'ling.